kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy savdosiga qarshi kurashish doirasida Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan ichki ishlar va bojxona organlari xodimlari bilan hamkorlikda tezkor tadbirlar o'tkazildi. Xususan Toshkent viloyatining Ohangaron tumanida joylashgan Chinor yo'l patrul xizmati maskanida Cobalt rusumli avtomashina to'xtatilib tekshirildi. Natijada avtomashina haydovchisi bo'lgan Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida yashovchi 1989-yilda tug'ilgan shaxs va unda yo'lovchi sifatida ketayotgan Farg'ona tumanida istiqomat qiluvchi 1986-yilda tug'ilgan fuqaro 10864 dona Regapen hamda 1995 dona Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini Toshkent shahriga olib ketayotganliklari ma'lum bo'ldi. So'ngra tezkor tadbir davom ettirilib, Sergeli tumanida ushbu dori vositalarini qabul qilib olgan vaqtlarida Yashnobod tumanida yashovchi 1988-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan ayol va Uchtepa tumanida istiqomat qiluvchi 1990-yilda tug'ilgan fuqaro ushlandi. Boshqa holatda esa Toshkent xalqa avtomobil yo'lining Bektemir tumani hududidan o'tgan qismida to'xtab turgan Cobalt rusumli transport vositasi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda uning salonida bo'lgan Farg'ona tumanida yashovchi 1996-yilda tug'ilgan ikki fuqaro 5450 dona Regapen va 466 dona Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini Farg'ona viloyatidan Toshkent shahriga olib kelganliklari ma'lum bo'lib, ushbu dori vositalari protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Namangan Toshkent yo'nalishida harakatlanayotgan Cobalt rusumli avtomashina poytaxtga kiraverishdagi Sharq yo'l patrul xizmati maskanida to'xtatilib tekshirildi. Natijada unda yo'lovchi sifatida ketayotgan Uchqo'rg'on tumanida yashovchi 1980-yilda tug'ilgan ayolga tegishli sumkada 590 dona selofen va 478 dona Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlandi. Tezkor surishtiruv harakatlari davomida u mazkur dori vositalarini Toshkent shahrida kutib turgan 1991 va 1990 2007-yillarda Jizzax viloyatida tug'ilgan ikki fuqaroga olib borib berishi kerakligi ma'lum bo'lib, Sergeli tumanida ushbu shaxslar ham dori vositalarini qabul qilib olgan vaqtlarida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Shuningdek, Chilonzor tumanidagi mehmonxonaning ular vaqtincha joylashgan xonasidan 137 dona selofen va 11 dona Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Ta'kidlash lozimki, barcha kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari Qirg'iz Respublikasidan noqonuniy yo'llar bilan olib kelingan. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan ushbu shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.